Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Bugun siz bilan fandagi yangiliklar, fanni o'qitishning dolzarb masalalari modelidagi mavzularimizni davom ettiramiz. Bugungi webinar darsimiz tarix fanidan seminar mashg'ulotlarini tayyorlash va o'tkazish deb nomlanadi. Bugungi webinarimizda tarix fanini o'qitishda xorij tajribalaridan foydalanish bo'yicha seminar tayyorlash va o'tkazish masalalari tahlil etilgan. Tarix fani o'qituvchilari uchun mavzuga oid uslubiy tavsiyalar berilgan. Tarix fanini o'qitishda xorij tajribalaridan foydalanish Jahon standartlariga mos bilim, ko'nikma, malakalarni shakllantirishga yordam beradi. Raqobatbardosh kadrlarni tayyorlash imkoniyatini yaratadi. Jahon xalqlari tarixini O'zbekiston tarixi bilan qiyoslab o'rganish imkoniyatini beradi. O'zbekiston jahon sivilizatsiyasi markazi ekanligidan faxrlanish his tuyg'ularini yanada kuchaytirishga turtki bo'ladi. O'quvchilarda yurt taqdiriga daxldorlik hissini kuchaytiradi. Seminarda tarix fanini o'qitishda xorij tajribalarini o'rganish misolida aytib o'tadigan bo'lsak, Finlandiya hayotiylikka asoslangan realistik tarixni o'rganishga e'tiborimizni qaratamiz. Fransiyada illustratsiyalardan ko'proq foydalanish masalasiga, Amerikada asosan zafarli onlar, saylovlar haqida mavzular o'tilishi borasida, Rossiya davlatida tarix fanida asosan vatanparvarlik tarbiyasiga berilgan e'tibor haqida fikr yuritamiz. O'zbekiston Respublikasida 2020-yilning 23-sentyabrda qabul qilingan yangi tahrirdagi ta'lim to'g'risidagi qonunda O'zbekistonda 7 turdan iborat ta'lim turlari qayd etilgan. Bular maktabgacha ta'lim, tarbiya, umumiy o'rta va o'rta maxsus, professional ta'lim, oliy ta'lim, oliy ta'limdan keyingi ta'lim, kadrlarni qayta tayyorlash va ularni malakasini oshirish maktabdan tashqari ta'limdan iborat. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, bizni maktablarimizda O'zbekiston Respublikasining o'rta ta'lim maktablarida tarix fani quyidagicha o'rganiladi. 5-sinfdan tarixdan hikoyalar, 6-sinfda tarix fani, 7-11-sinflarda jahon tarixi va O'zbekiston tarixi o'rganiladi. Endi biz dunyoni boshqa davlatlari bilan O'zbekistonni solishtirish, taqqoslash imkoniyatini berish uchun bu masalaga masala bo'yicha fikr yuritdik. Dunyoni hudud jihatidan eng kichik bo'lsa-da, lekin ta'lim jihatidan eng yuqori cho'qqilarga chiqqan davlatlardan bittasi Finlandiya ta'lim tizimi haqida fikr yuritamiz. Ushbu davlatda ta'lim tamoyillari 7 asosiy tamoyillarga amal qilishini aytib o'tish joiz. Mustaqillik, istaq-xohish, ishonch, amaliyot, individuallik, bepul va tenglik. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, ushbu davlatda maktabgacha ta'lim tizimidan oliy ta'lim tizimiga qadar deyarli barchasi bepul ekanligini ta'kidlab o'tishimiz joiz. Xususiy o'quv yurtlari mavjud, lekin ularning soni anchagina kamroq. Bu davlatda majburiy o'rta ta'lim tizimi 2 bosqichli: quyi va yuqori. Bundan tashqari o'ziga xos jihati shundan iboratki, o'quvchilar quyi sinflar bu 1-6 sinf bo'lsa, biz bilamizki, O'zbekistonda boshlang'ich sinf 1-4 sinflarni qamrab olsa, Finlandiya davlatida 1-6 sinflarni qamrab oladi. Yuqori sinf 7-9 sinflar hisoblanadi. Yana shuni
ham ta'kidlab o'tish kerakki, o'quvchilar agar baholarni yaxshilamoqchi bo'lsalar, ixtiyoriy ravishda 10-chi sinfda ham o'qishlari mumkin. Undan keyin bo'lsa, professional kollej yoki litseylarda tahsil olishlariga imkoniyat yaratib berilgan. Shu o'rinda Finlyandiyada maktablarda qanday ta'lim beriladi? Birinchi, ikkinchi sinflardan boshlab o'z ona tili, ya'ni fin tili o'qitiladi. O'qish, matematika, tabiat fanlari o'tiladi. Shu bilan birgalikda bu davlatda dinga e'tiqod qiluvchi bolalar uchun diniy tasavvurlar haqida ma'lumotlar berilsa, bevosita dinga e'tiqod qilmaydigan, diniy tasavvurlarga ishonmaydigan o'quvchilarga hayotiy tushunchalar haqida ma'lumot berilar ekan. Musiqa, tasviriy san'at, mehnat, jismoniy tarbiya kabi fanlar o'tiladi. 3-chi sinfdan xorij tillari o'rgatila boshlanadi, jumladan ingliz tili. 4-chi sinfdan yana tanlov asosida yana bir boshqa chet tilini o'rganish imkoniyati mavjud. Qo'shimcha fanlar kiritiladi o'quvchilarga. Bu qo'shimcha fanlar tarkibida klaviatura bilan ishlash tezligi, kompyuter bilimlari, daraxt bilan ishlash, xor ijrosi kabi fanlar o'tilar ekan. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, bu davlatda maktabni tugatayotgan o'quvchi albatta musiqa asboblarini chalishni mukammal darajada o'rganib oladi. Bizni 1-6 sinflarda deyarli bitta o'qituvchi dars bersa, 7-chi sinfdan boshlab fan o'qituvchilari kira boshlaydi. 5-chi sinfdan boshlab biologiya, geografiya, fizika, kimyo va tarix fani o'tish boshlanadi. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, ilm fan rivojlanishi bevosita ushbu davlatda har bitta o'quvchiga individual yondashishga va har bitta o'quvchi o'z maktab ta'lim tizimida kompyuterlardan foydalanish imkoniyati yaratilgan. Bu esa ta'lim tizimini yanada rivojlanishiga sabab bo'ldi. 2020 yilda O'zbekiston Respublikamiz prezidenti bevosita O'zbekistonning milliy dasturini ishlab chiqarishda aynan shu davlatdan mutaxassislarni jalb etish masalasini qo'ygan edilar. Dar haqiqat, dunyo mamlakatlari ichida hudud jihatdan va aholi jihatdan anchagina quyi o'rinlarda tursa-da, lekin ilm fan taraqqiyot jihatdan dunyoning eng rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shilishiga nima sabab bo'lganligiga ko'pchilik qiziqsa kerak. Va shunday davlatlardan yana bittasi borasida fikr yuritadigan bo'lsak, bu Singapur davlati. Singapur ham xuddi shu yuqorida aytib o'tgan Finlyandiya davlati singari hudud jihatdan va aholi jihatdan dunyodagi eng kam aholi joylashgan shahar davlatlardan bittasi hisoblanadi. Bu davlatda taraqqiyotining o'ziga xos xususiyatlariga ko'pchilik qiziqadi. Qanday qilib Buyuk Britaniyaning mustamlakasi bo'lgan Singapur davlati hatto ba'zi jihatlarda, jumladan ta'lim tizimi bo'yicha Buyuk Britaniyadan ham o'zib o'tishga nima sabab bo'ldi? Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, Singapur ta'lim taraqqiyotini 3 bosqichga ajratamiz. Bu bosqichlar quyidagilardan iborat. 1959 yilda mustaqillikka erishgan Singapur davlati 1979 yillargacha barcha ta'lim dasturlari standartlashdi. Bu jarayon O'zbekiston Respublikasida ham amalga oshirilganini siz yaxshi bilasiz. 1979 yildan 1997 yillarga qadar bo'lgan ikkinchi bosqichda esa ta'lim sifati oshirilishiga, sifat jihatdan yuqori bir bosqichga ko'tarilishiga alohida e'tibor berildi. 1997 yildan ta'lim tizimidagi mavjud imkoniyatlarni pullash bosqichi boshlandi. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, bevosita Singapur davlatini rivojlanishga o'z hissasini qo'shgan sobiq bosh vazir Li Kuan Yu shunday yozadi. Ko'pchilik mendan Singapurning qanday rivojlangani haqida so'rab, bir xil savol berishgan.
sizlar ulkan davlatdan ajralib chiqgach qanday qilib mittigina hudud bilan rivojlangan davlatga aylandinglar? Siz bu mo'jizani qanday amalga oshirdingiz? Ularga javoban shunday dedim. Men Singapurda mo'jiza yaratmadim. Faqat vatan oldidagi burchimni bajardim xolos. Davlat budjetini ta'limga yo'naltirdim. O'qituvchini eng quyi tabaqadan eng yuqori martabaga ko'tardim. Davlatda mo'jizalar yaratgan insonlar muallimlardir. Ular ilm, axloq, mehnat va haqiqatni sevadigan kamtarin avlodni yetishtirib chiqardilar. Buning uchun ulardan minnatdormiz. Deb aytganida nechog'lik haq ekanligini aytib o'tishimiz lozim. Singapur ta'lim turlari maktabgacha ta'lim, tarbiya, umumiy o'rta, oliy ta'lim turlariga ajratilgan. Shu o'rinda yana bir ma'lumotni aytib o'tish kerakki, mamlakatda o'qituvchilar malakasini oshirish sohasida milliy ta'lim instituti faoliyat yuritmoqda. Ushbu institutda o'qituvchilarni 3 ta yo'nalish bo'yicha qayta tayyorlash kurslari mavjud. Professional o'qituvchilik ta'lim vazirligida faoliyat yurituvchi mutaxassis maktab ma'muriyati boshlig'i. Hurmatli tarixchilar, Singapur davlatida tarix fani o'qitilishiga ham alohida e'tibor beriladi va o'quvchilarni o'z vatan tarixini va jahon tarixini o'rganishga alohida e'tibor berilgan. Dunyoda hudud jihatdan eng katta bo'lgan davlatlarning bittasi bu Rossiya Federativ Respublikasi hisoblanadi. Rossiya davlatida tarix fanlariga qanday e'tibor berilyapti? Tarix fanlari Rossiya davlatida ham 5-sinfdan boshlab o'tiladi. Lekin bizdan farq qiladigan jihati shunday iboratki, bizda tarix fanidan hikoyalar o'tilsa, ularga fan mazmuni o'tish boshlanadi. Tarix 5-sinfda qadimgi dunyo tarixi, 6-sinfda o'rta asrlar tarixi, 7-8-sinflarda yangi davr tarixi, 9-sinfda 1-jahon urushidan to hozirgi kungacha bo'lgan davr tarixi o'tiladi. Yuqori sinflarda, ya'ni 10-11-sinflarda 5-sinfdan 9-sinflarga qadar o'tilgan mavzular umumiy takrorlanadi. Va shu o'rinda aytib o'tish kerakki, Rossiya davlatida maktablarga tarix fanini o'qitilishga alohida e'tibor berilgan. Shu o'rinda bevosita jahon tarixi bilan Rossiya tarixi o'tilishi tafovutini ham aytib o'tish joiz deb bilaman. Rossiyada vatan tarixiga umumiy soatlarning 70% ajratilgan. Rossiya tarix fanini o'qitishda asosiy e'tiborli jihati o'quvchilarni vatanparvarlik tuyg'usini tarbiyalashga qaratilganligidir. 2-jahon urushining 1941-1945 yillar davri tarixiga alohida e'tibor qaratilib, fashizmga qarshi kurashlarda ko'rsatilgan jasoratlar Rossiyaning qo'shgan hissasiga ko'proq urg'u berilishini ham ta'kidlab o'tishimiz kerak. Keyingi davlat rivojlangan davlatlarning bittasi bu Amerika Qo'shma Shtatlari hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining ta'lim tizimiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bevosita dunyoda eng yuqori bir ko'rsatkichlarni berib kelayotgan davlatlarning bittasi hisoblanadi. Bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha boshlang'ich o'qish lozim bo'lgan bolalarning 99.9%, o'rta bo'g'imga 94.5% ta'lim olayotganligi qayd etilgan. Shu bilan birgalikda barcha toifadagi ta'lim maskanlarida 58 million yosh, shu jumladan ta'limning oliy bosqichida 12 million yigit-qiz tahsil olayotganligi bu Amerika Qo'shma Shtatlarida har 10 ming aholiga 307 nafar talabaga to'g'ri kelishi. Bu ko'rsatkich bo'lsa, jahondagi eng yuqori ko'rsatkichlardan biri ekanligini ta'kidlab o'tishimiz kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarida vatan tarixini o'qitishda mustaqillikka erishishi,
Bunga hissa qo'shgan tarixiy shaxslarning jasoratiga alohida urg'u beriladi. Bundan tashqari 1-chi va 2-chi jahon urushlarida Amerika Qo'shma Shtatlarining g'alabaga qo'shgan hissasi alohida o'rganiladi. Vatan tarixi darslarida Amerika Qo'shma Shtatlarining kolonial davrlari, oltin izlash vasvasasi, hindu qabilalariga nisbatan qilingan tajovuzkorona siyosatlar tarixiga ehtiyotkorona yondashiladi. Yoki deyarli gapirib o'tilmasligini ham aytib o'tishimiz kerak. Jahon tarixiga o'qitishda umumiy tafsilotlar bayon etiladi. O'sha qadimgi davr, o'rta asrlar tarixi ma'lumotlar beriladi. Jumladan Afrika haqida gap ketganda piramidalar haqida, Yevropa davlatlari tarixi, Markaziy va Janubiy Sharqi Osiyo mamlakatlarining Britaniya mustamlakachiligi davrigacha bo'lgan tarix haqida ma'lumot beriladi. Tarixiy mavzularda ko'proq Amerika Qo'shma Shtatlarining mustaqillikka erishishi, prezidentlik boshqaruvini joriy etilishi va o'tkazilgan ilk saylovlar darsning diqqat markazida bo'ladi. Dunyoning rivojlangan davlatlarining bittasi Yaponiya davlati. Yaponiya o'zini ta'lim tizimi bilan dunyo mamlakatlarini o'ziga qaratib kelayotgan mamlakatlardan biri hisoblanadi. Biroq Yaponiyada tarix fani u qadar chuqur o'rganilmaydigan davlatlar sirasiga kiradi. Yaponiyada tarix darslari 6-chi sinfni oxirlaridan boshlab o'tiladi. Ularda integratsion darslarga alohida e'tibor berilgan. Yapon maktablarida jamiyatshunoslik, tarixiy bo'lim, geografiya, fuqarolik fanlari muhim fanlar hisoblanib, tarixiy bilimlar shu fanlar kesimida o'qitiladi. Yuqori sinflarda tarix darslari jahon tarixi va Yaponiya tarixi darslariga bo'lib o'rganiladi. Darslar o'tishda mavzularning 97% amaliy ko'rinishda o'tkaziladi. Shuningdek, o'quvchilarning takliflariga e'tibor beriladi. Bitiruvchi sinflarda tarix darslarini o'tishda asosiy urg'u xorijiy davlatlar tarixiga yo'naltirilganligi bilan boshqa davlatlarning o'quv dasturlaridan farq qiladi. Webinar darsimizning yakunida nazorat savollari, test topshiriqlari ham berilgan. Hurmatli ustozlar, bugungi webinar darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun tashakkur.